Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar hamda ATV kanalining aziz muxlislari, sizlar bilan yana kun mavzusi dasturimizda ko'rishib turganimizdan nihoyatda xursandmiz. Barchaga sog'lik, omonlik, tinchlik, xotirjamlik tilagan holda dasturimizni boshlaymiz. Bugungi dasturimizning aziz mehmoni Madad Nadolat notijorat tashkiloti Amudaryo tuman huquqiy maslahat byurosi bosh mutaxassisi Nilufar Jumaniyazova. Nilufar opa, studiyamizga xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Endi bugungi sizdan suhbatimiz ma'muriy jazo va uning turlari haqida bo'ladi. Keling bizga shuni tushuntirib bersangiz, birinchi savolim sizga shundan iboratki, ma'muriy jazo o'zi nima? Uning tushunchalari va maqsadlari haqida gapirib bersangiz. Ma'muriy jazo ma'muriy huquqni buzuvchi shaxslarga nisbatan qo'llaniladigan davlat organi yoki mansabdor shaxslar tomonidan qo'llaniladigan jazo turi hisoblanadi. Ma'muriy jazoning maqsadi ma'muriy javobgarlikka tortish chorasi bo'lib, u ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan shaxsni qonunlarga rioya etish va ularni hurmat qilish ruhida tarbiyalash, shuningdek ana shu huquqbuzarning o'zi tomonidan ham boshqa shaxslar tomonidan ham yangi huquqbuzarlik sodir etilishining oldini olish maqsadida qo'llaniladi. Katta rahmat. Endi bizga ma'muriy jazoning turlari haqida ham bir gapirib bersangiz. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 23-moddasida ma'muriy jazoning turlari belgilangan bo'lib, ma'muriy jazo ma'muriy huquqbuzarlik sodir etganligi uchun quyidagilar jazo choralari qo'llanilishi mumkin. Shulardan birinchisi jarima, ikkinchisi ma'muriy huquqbuzarlikni sodir etish quroli hisoblangan yoki bo'lmasam shu bevosita shunday narsa bo'lgan ashyoni haqqini to'lash sharti bilan olib qo'yish. Ma'muriy huquqbuzarlikni sodir etish quroli hisoblangan yoki bevosita shunday narsa bo'lgan ashyoni musodara qilish. Keyingisi muayyan shaxsni unga berilgan maxsus huquqdan, ya'ni masalan, transport vositasini boshqarish huquqi bo'lishi mumkin, ov qilish huquqidan mahrum qilish. Beshinchisi ma'muriy qamoqqa olish va eng oxirgisi chet el fuqarolarini yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxslarni O'zbekiston Respublikasi hududidan ma'muriy tarzda chiqarib yuborish ma'muriy jazo choralari belgilangan. Nilufar opa, qarangki, mana shu bir vaqtning o'zida asosiy va qo'shimcha ma'muriy jazolar choralari qo'llanilishi mumkinmi? Ushbu norma ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 24-moddasida belgilab o'tilgan, ya'ni asosiy va qo'shimcha ma'muriy jazo choralari, masalan, ashyolarni ularning haqqini to'lash sharti bilan olib qo'yish, musodara qilish va maxsus huquqdan, ya'ni transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum etish hamda ham asosiy ham qo'shimcha ma'muriy jazo tariqasida ushbu kodeksning 23-moddasida nazarda tutilgan boshqa ma'muriy jazo choralari esa faqat asosiy jazo tariqasida qo'llanilishi mumkin. Bitta ma'muriy huquqbuzarlik uchun yo asosiy yoki ham asosiy ham qo'shimcha jazo chorasi qo'llanilishi mumkin. Nilufar opa, qarangki, mana ma'muriy jazo choralarini qo'llashda keng tarqalgani bu jarima. To'g'rimi? To'g'ri. Mana shu jarima jazosini choralarini qo'llashda shu jarimaning miqdori haqida, mana shu jarima haqida ko'proq tushuntirib o'tsangiz, kengroq tushuntirib o'tsangiz. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 25-moddasida jarima jazosiga kengroq bir tushuncha berilib o'tilgan. Jarima ma'muriy huquqbuzarlik sodir etishda aybdor shaxsdan davlat hisobiga pul undirish hisoblanadi. Jarimaning miqdori ma'muriy huquqbuzarlik sodir etilgan vaqtdagi davom etayotgan ma'muriy huquqbuzarlik uchun esa bu huquqbuzarlik aniqlangan vaqtdagi bazaviy hisoblash miqdoridan kelib chiqqan holda belgilanadi. Fuqarolarga solinadigan jarimaning eng kam miqdori bazaviy hisoblash miqdorining 50dan 1 qismidan, mansabdor shaxslarga esa 10dan 1 qismidan kam bo'lmasligi kerak. Fuqaro va xizmatchilarga solinadigan jarimaning eng ko'p miqdori bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravaridan, mansabdor shaxslarga esa 10 baravaridan oshmasligi kerak. Ba'zi huquqbuzarliklar uchun bazaviy hisoblash miqdorining 450 baravarigacha bo'lgan miqdorda ham jarima solinishi mumkin. Mahalliy davlat hokimiyati organlarining qarorlari bilan belgilanadigan jarimaning eng ko'p miqdori ushbu moddaga binoan fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravaridan, mansabdor shaxslarga esa 5 baravaridan oshmasligi kerak. Nilufar opa, qarangki, hozir siz mana ma'muriy qamoq jazosi haqida gapirib o'tdingiz. Mana shu ma'muriy qamoq jazosi qancha muddatga qo'llaniladi hamda kimlarga nisbatan qo'llanilmaydi?
Ma'muriy qamoqqa olish yuqorida aytib o'tilgan kodeksning 29-moddasida belgilangan ma'muriy qamoqqa olish 3 sutkadan 15 sutkagacha bo'lgan miqdorda. Agar favqulodda holat tartibi sharoitida esa jamoat tartibiga tajovuz qilgan shaxslarga 30 sutkagacha bo'lgan muddatga qo'llaniladi. Ma'muriy qamoqqa olish jinoyat ishlari bo'yicha tuman shahar sudi tomonidan, favqulodda holat tartibi sharoitida esa shuningdek harbiy komendant yoki ichki ishlar organi boshlig'i tomonidan belgilanadi. Ma'muriy qamoqqa olish chorasi homilador ayollarga, 3 yoshgacha bolasi bo'lgan ayollarga, 14 yoshgacha bo'lgan bolasini yakka o'zi tarbiyalayotgan shaxslarga, 18 yoshga to'lmagan shaxslarga va 1- va 2- guruh nogironlarga nisbatan qo'llanilishi mumkin emas. Nilufar opa, mana shu ma'muriy jazo qo'llashdagi kodeksga kiritilgan oxirgi o'zgartirish va qo'shimchalar haqida ham bir gapirib o'tsangiz. Hozirgi dolzarb butun dunyo miqyosida bo'lib turgan dolzarb muammolardan biri bu karantin muammosi bo'lib turibdi. Shu karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar paydo bo'lishi hamda shularning tarqalib ketishini oldini olish maqsadida shu tibbiy yo'sindagi majburlov chorasi ham qo'llaniladi. Karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar paydo bo'lishi hamda tarqalish sharoitida epidemiyalarga qarshi kurash qoidalarini buzishga oid huquqbuzarliklar sodir etgan shaxsga nisbatan tegishli tibbiy asoslar mavjud bo'lgan taqdirda davlat sanitariya nazorati organlari tomonidan karantinda saqlash yoki davolanish tarzidagi tibbiy yo'sindagi majburlov chorasi qo'llanilishi mumkin. Tibbiy yo'sindagi majburlov chorasi 30 sutkagacha bo'lgan muddatda ma'muriy jazo tayinlash bilan birga qo'llaniladi hamda davlat sanitariya nazorati organlari tomonidan belgilangan joylarda bu ijro etiladi. Tibbiy yo'sindagi majburlov chorasining ijrosi davlat sanitariya nazorati, ichki ishlar va O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi organlari tomonidan ta'minlanadi. Har bir huquqbuzarlik uchun jazo muqarrarligini e'tiborga olgan holda ushbu fursatdan foydalanib fuqarolarimizdan huquqbuzarliklar sodir qilmasliklarini, qonunlarimizga rioya qilishlarini so'rab qolgan bo'lardim. Katta rahmat. Azizlar, yana bir bor eslatib qo'ymoqchiman. Bugungi kun mavzusi dasturimizning aziz mehmoni Madad nadolat va tijorat tashkiloti Amudaryo tuman huquqiy maslahat byurosi bosh mutaxassisi Nilufar Jumaniyazova bo'ldilar. Nilufar opa, studiyamizga xush kelibsiz yana bir bora. Mana shu ma'muriy jazo uning turlari bo'yicha bergan ma'lumot uchun sizga katta rahmat aytamiz. Shuning bilan dasturimizni yakunlar ekanmiz. Ilohim yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Sog'u salomat bo'ling.